Prezident Mirziyoyev va uning oilasi hordiq chiqarishi uchun tog'lar bag'rida barpo etilgan chiroqlari o'chmaydigan yashirin qarorgoh. Ozodlik radiosining surishtiruvida ana shunday so'zlar ila tasvirlanadigan Shovvozsoy nomi bugun o'zbekistonliklar og'zidan tushmayotir. Ozodlik radiosi Shovvozsoyning shaxsan Prezident Mirziyoyev uchun maxsus qurilganiga nega ishonmoqda? Damolish maskanining prezidentga tegishli ekani borasida radio ilgari surayotgan ma'lumotlar qanchalik asosli? Biz bugun ana shu savollarga javob topish maqsadida Shovvozsoy surishtiruvi loyihasi muharriri Karl Shrekni suhbatga tortdik. Mr. Shrek. Janob Shrek, O'zbekistonda faoliyatingiz cheklanganini yaxshi tushunamiz, ammo filmingiz ko'proq suratlar va farazlarga asoslangan. Bundan tashqari, dachaning prezident Mirziyoyevning o'ziga tegishli ekaniga ishora qiluvchi eng asosiy iddaolardan biri toshkentlik faol Aleksey Garshinning aytganlari va temiryo'l qo'riqchilari kabi xodimlar bilan suhbatlargagina asoslanib qolgan deb o'ylamaysizmi? Oh, not at all. We have multiple sources independent. Mutlaqo. Bizda janob Garshinning videolaridan boshqa ko'plab mustaqil manbalar mavjud. Janob Garshinning YouTube'dagi videolariga surishtirishuvimiz boshlanganidan 2 oy o'tib duch kelganmiz. Turli manbalarimiz bor. Menimcha mavjud atroflicha dalillar manbalarimizning Dacha Mirziyoyev ixtiyori uchun qurilgani borasidagi iddaolarni dastaklaydi. Jumladan, hudud ustida butun boshli mamlakat bo'ylab mavjud 6 ta uchish taqiqlangan zonalardan biri o'rnatilgani to'g'risidagi dalil ham. Filmingizda bu maskanni to'g'ridan-to'g'ri prezident Mirziyoyevga bog'lay oladigan biror hujjat yo'qligini bir necha bor takrorlagansiz. Bir vaqtning o'zida esa uning prezidentga tegishli ekaniga bevosita urg'u bergansiz. Nega? U prezident ixtiyori uchun qurilgan. Ha, biz buni aniq aytamiz. Biz O'zbekiston temir yo'llari bilan bevosita bog'lanishga muvaffaq bo'ldik. Qurilishda qatnashgan kompaniyalarni aniqlashga muvaffaq bo'ldik. Bevosita prezidentga olib chiqadigan hujjatlar bo'lmasa ham, tayanganimiz qator manbalar bu joy prezident Mirziyoyev uchun qurilganini ta'kidladi. Bu mustaqil manbalar bir-biridan mustaqil ravishda bu gapni aytmoqda. Biz yana avval tilga olganim mufassal dalillar, jumladan hudud ustida uchish taqiqlangan zona o'rnatilganiga e'tibor qaratdik. Prezident qarorgohlari uchun qo'llaniladigan uchish taqiqlangan zona har qanday aholi maskanidan olisda, tog'lar ustida joylashgan bu yerda nega o'rnatilgan bo'lishi mumkin? Agar bu O'zbekiston temir yo'llari xodimlari uchun qurilgan oddiy dam olish maskani bo'lsa. Qurilishda bevosita ishtirok etganlar xarajatlarning kamida 1 milliard dollar ekaniga ishonadi. Bu sizning surishtiruvingizdan olingan parcha. 1 milliard dollar O'zbekiston uchun anchayin katta mablag'. Bu iddaoni tasdiqlay oladigan boshqa manbalaringiz ham bormi? Masalan, qurilish bo'yicha mutaxassislar. Experts or construction experts. So, yes, as we stated in the article, Maqolalarimizda ta'kidlab o'tganimizdek, bu maskanning qurilish xarajatlari bilan bog'liq hujjatlar taxlami juda nafis. Topishga muvaffaq bo'lganimiz ushbu joy nomi bilan bevosita tilga olingan hujjatlarda faqatgina 550 ming AQSh dollari haqida so'z boradi. U bundan ko'ra qimmatga tushgan ravshan. Maqolalarimizda yozganimizdek, bizda bu joyni o'z ko'zi bilan ko'rgan yoki qurilishda ishtirok etgan insonlar keltirgan taxminiy raqamlar bor xolos. Va manbalarimiz keltirgan raqamlar bir necha 100 million dollardan 1 milliard dollarga qadar yetadi. Bu faqat binolar qurilishiga ketgan xarajat emas. Ular yo'l qurilishi, yer sathini o'zgartirish, yangi suv ombori va to'g'on qurilishi hamda ishchilarning mehnat haqini ham o'z ichiga oladi. Bilasizmi, bu shunchaki 1 milliard dollarlik uy emas. U yo'q joydan bunyod etilgan butun boshli qarorgohdir. You directly say in your film. Filmingizda bu maskan ayni Sardoba suv omborini qurgan shaxslar tomonidan qurilganini ta'kidlagansiz. Bir vaqtning o'zida esa ushbu ma'lumot hujjatlarni ko'rgan manbalar so'zlariga asoslanganini tilga olgansiz. Bu ma'lumot yetarlicha asoslangan deya o'ylaysizmi? Is it enough to say so? Well, we do have some paperwork. There's one document mentioning the involvement of the Bizda ayrim hujjatlar bor. Ularning birida qurilishda ishtirok etgan kompaniya nomi zikr etilgan.
To'palang Water Construction'ning o'zi ham qurilishda ishtirok etganini bildirgan. Aytib o'tganimdek, ayniqsa suv ombori qurilishi bilan bog'liq hujjatlar juda oz. Uning nomi hech qayerda yo'q. Suv xo'jaligi vazirligi bunga aloqasi yo'qligini ta'kidladi. To'palang Water Construction qurilishda ishtirok etganini xabar qilgan manbalarimiz bor. Janob Garshin bizdan mustaqil ravishda, yana takrorlayman, biz uni surishtiruvni boshlaganimizdan keyin tanidik. To'palangning hisobchisi unga kompaniya qurilishda ishtirok etgani haqida gapirgan. You also mentioned that Rossiya prezidenti Vladimir Putin 2018-yilda dachaga borganini ham tilga olgansiz. Qo'lingizda buni tasdiqlaydigan ishonchli dalillar bormi yoki shunchaki mishmishlarga asoslangansizmi? Yes, so we do not state that we were able to confirm that President Putin arrived. We do not state that. Biz prezident Putinning kelgani tasdiqlanganini ta'kid qilmaganmiz. Ta'kid qilganimiz shuki, 2018-yil oktyabrda rasmiy tashrifidan ozgina avval Ohangarondagi manbalarimiz hududiga prezident Putin kelayotgani haqida gap-so'zlar tarqalganini aytishgan. Bundan tashqari, o'zbek xizmatimiz o'sha kunlarda Ohangaron ko'chalari tozalanayotgani, yo'l belgilari qayta chizib chiqilayotgani, ichkarida hech narsa yo'q binolar tashqi ko'rinishiga aro berilayotgani tasvirlangan videolarni qo'lga kiritgan. Videolardan hududga o'ta muhim shaxs kelayotgani yaqqol ko'rinib turibdi. Ammo prezident Putin tashrifini tasdiqlata olmadik. Kremldan prezident Mirziyoyev ma'muriyatidan so'radik, javob olmadik. In this film, you claim that because of the dam construction. Bu filmda suv ombori qurilishi sabab atrof qishloqlardagi ko'plab xonadonlar, ularning chorvasi, dalalari suvsiz qolib ketganini tilga olgansiz. Ammo bugun O'zbekistonda butun boshli qishloqning suvsiz qolganini yashirish o'ta mushkul. Bu holatni qanday izohlaysiz? What is the answer to this question? Yes, so this was based on several sources in the village of Tut. Bu ma'lumot yangi qurilgan suv omboridan 15 chaqirimcha quyidagi Tut qishlog'ining ba'zi yashovchilari so'zlariga asoslangan. Bir qancha manbalar bizga 2018-yilda suv ta'minoti izdan chiqqanini xabar qildi. Bu ayni suv ombori qurilayotgan vaqtga to'g'ri keladi. Ha, bu ma'lumot manbalar so'zlariga asoslangan. Mahalliy odamlar muammoga yechim izlab, mahalliy hokimlikka chiqqanliklarini aytganlar. Biz ham mahalliy ma'muriyatga savollar yo'lladik, ammo ular javobsiz qoldirildi. Uchish taqiqlangan zonaga oid. Bu ma'lumot manbasini ochiqlay olasizmi? Oh, it's directly. You can we included a hyperlink to the I can't remember the name of the agency. Nomini eslolmayapman. Lekin agentlikka havola berganmiz. Bu agentlik aviatsiyaga oid xavfsizlik ogohlantirishlarini beradi. Maqoladagi havolaga o'tsangiz, ogohlantirishlarga ko'zingiz tushadi. Ogohlantirishlarda maxsus koordinata va radius ko'rsatilgan. Uchish taqiqlangan zonalar P101 dan P106 gacha kodlangan. Shovosoyning koordinatasi P106. Agar bu koordinatlarni tekshirsangiz, u shundoq 2 chaqirim radiusda Shovvozsoy usundaligi ko'rinadi. As you mentioned, the Uzbekistan Railways tilga olib o'tganingizdek, O'zbekiston temir yo'llari dam olish maskani o'z xodimlariga tegishli ekani va uning qurilishi 11 yil avval boshlanganini aytmoqda. Prezident Mirziyoyev hokimiyatga kelishidan ancha avval. Bu holatni qanday izohlaysiz? Your answer to this situation. What we can say is what we can see via satellite imagery. Suniy yo'ldoshdan olingan tasvirlarda ko'rganimizni aytishimiz mumkin. Google Earth'dan hududning tarixiy suratlarini ko'rishingiz mumkin. 2010-yilda olingan suratni ko'rdik. Hududda nimadir paydo bo'lgani tasvirlangan ilk surat, adashmasam, 2014-yilda olingan. Oddiy kichik uy. Manbalarimizga ko'ra u ovchilar uyi bo'lgan va bu imorat keyingi bir necha yil davomida butun hudud infratuzilmasidan yagona qurilish bo'lgan. 2017-yildan boshlab esa keng qurilishlar boshlangani ko'zga tashlanadi, jumladan vertolyot qo'nish maydoniga o'xshash qurilmalar. Faqat 2017-yildan boshlabgina boshqa imoratlar ko'tarila boshlanganini ko'rishingiz mumkin. Suv ombori suvga to'ldirila boshlangani tasvirlangan ilk surat esa 2018-yil aprel oyiga oid. Balki ular hududda avvalroq nazorat o'rnatishgandir, ammo u yerdagi jiddiy qurilishlar
2017 yil boshida boshlangan. Could you tell us when? Bu surishtiruv qachon va nimaning ortidan boshlanganini ayta olasizmi? When did it begin? Broadly, you know, we started this in surishtiruvga o'tgan yilning oxirida jiddiy kirishganmiz. Manbalarimiz qarorgoh haqida ayta boshlashi ortidan uni o'rganib ko'rishga qaror qildik. Ochiq manbalar, sun'iy yo'ldosh suratlarini o'rganishga kirishdik va qizig'i, bu joy haqida batamom ma'lumot yo'qligini aniqladik. Hududdan olingan biror surat topolmadik. Bilasiz, odamlar, turistlar suratga tushib Instagram, Facebookga qo'yishni yoqtiradi. Bu joyga oid hech narsa, biror surat yo'q edi. Shu sababdan sun'iy yo'ldosh tasvirlariga tayanishimizga to'g'ri keldi. O'zbekiston hukumati surishtiruvingizga nisbatan mufassal bayonot bilan chiqishidan umid qilyapsizmi? Well, it's been a week now, and the only reaction that I've seen has Oradan bir hafta o'tdi. Ko'zim tushgani yagona munosabat bu ishchilari uchun qurilgan dam olish maskani ekanini bildirgan O'zbekiston temir yo'llaridan bo'ldi. Video ham e'lon qilishdi. Videoda esa ular suv ombori, boshqa katta imoratlar bor joyga yaqinlashgani ko'zga tashlanmagan. Materialimizni e'lon qilishdan avval biz ularga ko'proq ma'lumot, jumladan moliyaviy jihatlar to'g'risida ma'lumot berish imkonini taqdim qildik. Mening taxminim yaqin kelajakda boshqa munosabat ola olmasa kerak. Lekin men faqat taxmin qilishim mumkin. Ularning matbuot so'rovlarini nazorat qila olmayman. But I can only guess. I don't handle their media requests.